Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Demak, sizlar bilan navbatdagi mashg'ulotni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz 18-asr Fransiya haykaltaroshligi. Aynan 18-asr Fransiyadagi o'sha san'atida bo'layotgan jarayonlar, o'zgarishlar va unda faoliyat olib borgan haykaltaroshlar ijodidan tanishamiz. Dastlabki mavzularimizda esingizda bo'lsa, Fransiya me'morchiligi rang tasviri bo'yicha sizlar bilan bir qator rassom, me'morlar, ijodkorlarni tanishib chiqqan edik. Endigi navbatdagi mavzumiz bo'yicha biz sizlar bilan aynan 18-asrda faoliyat olib borgan va jahon haykaltaroshlik san'atiga sezilarli ta'sir ko'rsata olgan haykaltaroshlarning faoliyati bilan tanishib chiqamiz. Marhamat, qani ketdik. Demak, monitorda ko'rinib turgan haykaltaroshlarimiz dastlab Giyom Kusto Starshi, keyin Jean-Baptiste Pigalle, Etienne Maurice Falcone, Augustin Pajou, Michel Claude, Claudion taxallusi bilan faoliyat olib borgan va Jean-Antoine Goudon. Demak, mana shu mazkur haykaltaroshlar aynan 18-asr Fransiya haykaltaroshligi san'ati rivojlanishiga, aynan bog', park, inshootlar haykaltaroshlik asarlari bilan bezatishga hamda binolarning ichki interyerlarini bezashda o'zlarini salmoqli hissalarini qo'shgan haykaltaroshlar hisoblanadi. Bundan tashqari, aynan o'sha davrda yoki madaniyat, ma'rifat asri bo'lgan o'sha buyuk bir siyosiy vakillarni, o'sha tarixda o'rinli iz qoldirgan shaxslarning obrazlarini gavdalantirishda ham aynan mana shu haykaltaroshlarning o'rni beqiyos hisoblanadi. Va o'z o'rnida ular tomonidan yaratilgan asarlar o'z o'rnida kelib chiqadiki, mavzu jihatdan turfa xilligi bilan ajralib turadi. Qaysidir haykaltaroshlar afsonaviy obrazlarni gavdalantirgan, qaysidir haykaltaroshlar real obrazlar gavdalantirilgan, qaysidir haykaltaroshlar diniy obrazlarni, umuman portret janriga ham alohida e'tibor qaratishgan. Haykaltaroshlar turfa xilliklarini dastgohli haykaltaroshlik, mahobatli haykaltaroshlik rivojlanishiga o'zlarini sezilarli darajada ta'sirlarini ko'rsatib qolishgan. Demak, dastlabki haykaltaroshimiz Giyom Kusto Starshi hisoblanadigan bo'lsa, Giyom Kusto Starshi ham o'z davrida Fransiyada faoliyat olib borgan sermahsul haykaltaroshlar sarasiga kiradi. Nafaqat Giyom Kusto, balki boshqa haykaltaroshlar ham aynan 18-asrdagi badiiy uslub, ya'ni o'sha rokoko uslubiga xos bo'lgan elementlarni, ularni xarakterli tomonlarini o'z asarlarida ko'rsatib berishga harakat qilishdi. 18-asr Fransiya haykaltaroshligi san'atida yangi yo'l belgilab berildi. Bu yo'lda ijod qiluvchilar bir qator o'zlarining asarlari bilan Fransiya haykaltaroshlik san'atiga o'z hissalarini qo'shdi. Shularning orasida Giyom Kusto Starshining ijodi alohida ahamiyatga ega. Asr boshlarida haykaltaroshlik asosan ikki ichki interyerlarni bezash hamda dekorativ bezak san'atidan keng foydalanishgan. Asr o'rtalaridan boshlab esa aynan o'sha realistik an'analarga qarash, umuman obrazlarni, shaxslarni naturadan foydalanishga bo'lgan ishtiyoqi natijasida realizmga katta ahamiyat berishadi. Yaratilayotgan asarlar mavzu jihatdan turfa xilliklar, ularning sujetlariga bog'liq ravishda o'zgaruvchan bo'lib turishdi. Giyom Kusto Starshi 1677-1746 yillar oralig'ida yashab, ijod qilib, o'sha davrda faoliyat olib bordi. U o'zini ijodi dunyo qarashlaridan kelib chiqib, Italiya manerasida faoliyat olib borishga harakat qildi. Umuman o'zini uslubiga, o'zini yo'nalishiga ega bo'lgan haykaltarosh hisoblanadi. Mana bu yerda buning ijodiga tegishli asarlar namunalari keltirilgan. Demak, sizlar bilan ketma-ketlikda uni asarlarini ko'rib borishga harakat qilamiz. Demak, Giyom Kusto Starshi o'z asarlarini Fransiyadagi eng ko'zga ko'ringan bog' xiyobonlarida, saroylarda o'z asarlarini, o'sha monumental asarlarini o'rnatish orqali asarlarni bog' parklarida yanada badiiy xususiyatini oshirishga harakat qildi. Umuman, Marl saroyi, Versal saroyida
uning mana shunday asarlari o'rin egallagan yoki bo'lmasa o'sha Luxemburg bog'ida mana shunday asarlari o'rin egalladi. Tuyleriylar bog'ida mana shunday ko'rinish qiyofa aks etdi. Louvre'da ham umuman barcha saroylarda u o'zining asarlari orqali turfa xillikni ta'minlab berishga harakat qildi. Demak, uning asarlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, aynan 1743-45 yillar oralig'ida yaratilgan Marli ota kompozitsiyasiga e'tibor qaratadigan bo'lsanglar, monumental haykaltaroshlik kompozitsiyasiga ega bo'lib, dinamikaga, o'sha chopib ketayotgan otni juda bir mohirlik bilan ta'sirlab berishga intilganligini kuzatamiz unda. Yoki bo'lmasa, Luxemburg saroyida o'rin egallagan ovchi qiz Diana obrazini. Umuman rang tasvirda ham Diana obraziga ko'plab murojaat qilinganini guvohi bo'ldik. Esinglarda bo'lsa, aynan Bushi tomonida ham Diana turfa xil ko'rinishda uni obrazini badiiylashtirish kabi usul bilan bog'langan holda uning asarlarini ko'rsatib berdi. Giokusta ijodida ham aynan Diana obraziga alohida e'tibor qaratdi, uni bevosita o'sha antik davr mifologiyasiga asoslangan holda uni liboslaridan, o'sha pozirovka holatlaridan va qo'lidagi o'sha bug'uni shohidan ushlagan holda yetaklab olib kelishi umuman asarni yanada ham badiiy estetikasini oshirishga xizmat qiladi. Yoki bo'lmasa uni o'sha animal janriga ega bo'lgan yana bir kompozitsiyasi ot o'g'irlash kompozitsiyasi. Ot o'g'irlash kompozitsiyasi 1740 yilda yaratiladi. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Ot o'g'irlash. Bu bevosita o'sha Marl otiga ham qandaydir bir yaqinlik o'xshash jihatlarini ko'rishimiz mumkin bu yerda. Mana bu kompozitsiyada bu yerda o'sha Marli oti boshqacha bir rakurs, boshqacha bir ko'rinishda uni aynan o'sha obraz bilan badiiylashtirilgan holda inson bilan uyg'un ravishda tasvirlab berishga harakat sezilyapti uning ijodida. Bu albatta o'zining avtoportreti. Motorlash. Demak, aynan Giokusta ijodida sanoqligan haykaltaroshlik asarlar bizga yetib kelgan, lekin shunday bo'lsa-da u Fransiya san'atini, haykaltaroshlik san'atini rivojlanishiga sezilarli ravishda ta'sir ko'rsatgan haykaltarosh atashimiz mumkin. Keyingi haykaltaroshimiz esa Fransiya haykaltaroshlik san'atida yorqin iz qoldirgan turfa xil obrazlar yodlantirishga, mifologik obrazlar aks etishiga hamda Italiya manerasida o'z asarlarini yaratishga bo'lgan ishtiyoqini oborgan haykaltarosh Jean-Baptiste Pigalle hisoblanadi. Demak, Jean-Baptiste Pigalle ham u o'zining ustozi Jean-Baptiste Limondan haykaltaroshlik sir asorlarini o'rganadi va u yangi an'analarni, yangi prinsiplarni u o'zini asarlarida, o'zining haykaltaroshlik ishlarida ko'rsatib berishga harakat qiladi. Italiyada faoliyat olib borgan, Italiyada o'qigan davrlarida ham aynan o'sha Yunon Rim mifologiyasiga katta e'tibor qaratadi va u o'z asarlarini bir-biriga yaqin bo'lgan pozirovka holatdan kelib chiqib, ularni o'sha gavdalantirishda, xoh mifologik obraz bo'lsa, xoh real obraz bo'lsin, ularni ham bir-biriga uzviy ravishda bog'liq kompozitsiyalarini ko'rsatib berdi. U ijodining ilk yillarida ishtiyoq baland, jo'shqin xarakteriga ega bo'lgan, quvnoq ko'rinishga ega bo'lgan haykaltarosh kompozitsiyalarni yaratadi. Va shularga misol sifatida biz aytib o'tishimiz mumkin, ya'ni Merkuri kompozitsiyasi, u aynan haykaltaroshlik asarlarini yaratishdi. Dastlab terrakotadan kichkina
figurasini yaratib oladi, uni nusxasini, ya'ni ilk shaklini yaratib oladi terrakotadan va keyinchalik uni mahobatli shaklga o'tkazadi, ya'ni marmar toshdan, marmar toshlarga o'g'irib chiqadi. Alohida ishlov beradi. 1736-1739 yillar u Italiyada tahsil oladi va 1744 yilda u o'zi mustaqil ravishda uning ijodidagi eng mashhur ishlardan biri Merkuriy kompozitsiyasini yaratishga harakat qiladi va uning uddasidan chiqadi. U Merkuriy obrazini biz bilamiz, u ham mifologik obraz hisoblanib, bu yerda Pigal boshqacharoq yondashuv beradi. Yondashuv qiladi. Aynan Pigalni qarashlaridan kelib chiqib, Merkuriy obrazini shunchaki obrazmiz, balki uni qandaydir Berniniga xos bo'lgan elementlar orqali, ular aynan Italiya haykaltaroshlik san'atidagi ilg'or novatorlik, ya'ni kashfiyotchilik ruhiyatidan kelib chiqib ham obrazlariga boshqacharoq yondashadi. Masalan, Merkuriy obrazini qaraydigan bo'lsak, go'yoki o'sha bulut ustida o'tirgan Merkuriy. Esingizda bo'lsa, Apollonda ham, Italiya haykaltaroshligida Apollon obrazi ham o'sha bulutlar orasidan chiqib kelayotgandek tasavvur qilardi va bu yerda ham Pigal Merkuriy obrazini bulutlar ustida o'tirgan holati va mana bu yerda ko'rib turamiz, o'sha qanotli qanotchalari mavjud bo'lgan sandalni bog'ochani bog'layotganligini ko'rishimiz mumkin va bunda o'sha plastikani, o'sha inson anatomik proporsiyalarini juda ham bir to'g'ri baholagan holatda asarda yanada muvaffaqiyatli chiqishiga o'z hissasini qo'shgan. Mana ko'rishimiz mumkin boshqa profilda. Merkuriy obrazi. Shu o'rinda keyinchalik, ya'ni oradan 4 yil o'tgandan keyin u Venera obrazini yaratishga muvaffaq bo'ladi, Venera obrazini. Va Venera obrazi ham aynan Merkuriy obraziga qandaydir bir yaqin proporsiya, yaqin bir ko'rinish, o'sha pozirovka holatlaridan bir-biriga o'xshash qilib, go'yoki ularni bir davrda obrazlar, shaxslar ekanligini isbotlab berish uchun harakat qilgandek ko'rinadi. Bunga misol sifatida mana ko'rishimiz mumkin Merkuriy obrazi va Venera obrazi. Ikkalasini ham Pigal davrdagi badiiy uslubdan kelib chiqib, ya'ni o'sha rokoko uslubiga xos bo'lgan detallardan, uni xarakterli ko'rinishlarini ham aynan o'z asarlarida ko'rsatib beradi. Va shu o'rinda aytishimiz mumkinki, aynan o'sha intim отношения, intim munosabatlarni, o'sha go'zallikni qidirishda aynan bu yerda ayol obraziga juda ham katta e'tibor qaratishini, rokoko uslubidagi yetakchi bo'lgan figuralarda ayollar qomatini tasvirlashga bo'lgan harakatni o'rnishni ko'rishimiz mumkin. Ijodining keyingi davrida, ya'ni ijodining so'nggi davrlarida aynan Pigal birozgina boshqacharoq, ya'ni o'ziga xos noodatiy ko'rinishlarda keyinchalik unga san'atshunoslar yoki o'sha san'atshunoslar emas, balki o'sha davrda faoliyat olib borgan siyosatchilar, ma'rifatparvarlar, faylasuflar Pigal ijodiga qaragan unga birozgina boshqacharoq nom berishadi, ya'ni bartosh inson sifatida qarashadi. Bunga sabab sifatida aynan Pigalni qabr toshlariga alohida e'tibor qaratishiga sabab bo'ladi. Misol sifatida 1753-76 yillarda yaratilgan Moris Saksonskiy qabr toshini bu yerda keltirishimiz mumkin va bu yerda aynan shu qabr toshga ishlangan obrazlarni birozgina badiiylashtirib, diniy mifologik sujetlarni kiritishi, asardagi kompozitsiyadagi barcha detallarni bir tomonga, bir markaziy nuqtaga, ya'ni o'sha Marshal Moritz Saksonskiyga e'tibor qaratilishiga olib kelgan va o'z o'rnida u o'sha davrda faoliyat olib borgan yetuk shaxslarni gavdalantirib berishga harakat qiladi. Bu keyingi kompozitsiya hisoblanadi. Undan oldingi 1771 yilda yaratilgan Dancroix qabr toshi ham nazardan chetda qolmaydi.
Albatta, haykaltaroshni Fransiyadagi olib borgan badiiy jarayonlarga ham o'z so'zini ayta olganligining guvohi bo'lishimiz mumkin. Shu o'rinda 1776-yilda davrdagi yetuk shaxs Volter obrazini gavdalantirishga harakat qiladi. Umuman Volter obrazi nafaqat Pigal ijodida, balki boshqa haykaltaroshlar ijodida ham ko'plab murojaat qilinadi. Va buni ham ko'rishimiz mumkinki, aynan Volterda o'sha kursiga o'tirgan holatda, lekin buni kurs emas, balki qandaydir bir bulutlar o'rtasida muallaq holatda o'tirgan Volter obrazini tasvirlab berishga harakat bo'lyapti. Aynan ushbu kompozitsiyani ko'rgandan keyin Volter Pigalga alohida o'zini fikrlarini, o'zini qarashlaridan kelib chiqqan holda unga javob xati yo'llaydi va aynan o'sha davrdagi klassik formulalarni qahramonlarcha ko'rsatib ifodalab bergan Pigalga o'z tashakkurini bildiradi. Chunki bu davrda har bir ijodkor ham mana shu davr ruhiyatini aniq yoritib berishga jur'at eta olmasdi va Pigalning qudratiga, jasoratiga qoyil qolgan Volter unga alohida o'sha qahramoni sifatida e'tirof berib o'tadi. Kelinglar, sizlar bilan Pigal ijodiga tegishli bo'lgan boshqa kompozitsiyalarni yoki haykaltaroshlik asarlarini tanishib chiqamiz. Demak, 1777-yilda o'zining avtoportretini, ya'ni byustini yaratishga muvaffaq bo'ladi Pigal. Bu yerda o'sha o'ychan o'zining ijodiga qandaydir nazar solish orqali ko'z qarashlarini, nigohlarini ko'rishimiz mumkin. Bu 1777-yilda yaratilgan Deni Didro byusti hisoblanadi. Bu Deni Didroni ham bilasizlar, o'sha davrda faoliyat olib borgan buyuk faylasuf yozuvchilardan biri hisoblanadi. Yana ko'rib turibmiz. Va shu o'rinda aytib o'tishim kerak, rang tasvirida ham gapirib o'tdim, esingizda bo'lsa, aynan davrdagi ijodkorlarni, san'atkorlarni homiysi, mentsinantli bor edi va bu Markiza de Pompadour edi. Va shu o'rinda har bitta ijodkor ushbu ayol obrazini gavdalantirishga alohida e'tibor qaratdi va Pigal ham bundan chetda qolmadi va Markiza de Pompadour obrazini u ham o'ziga xos tarzda tasvirlashga muvaffaq bo'ldi. Bu Merkuriy obrazi, bu Venera obrazi, Volter, Didro, qafas, qo'lida qafas ushlagan infant, ya'ni yosh bolakay obrazi, haykaltaroshlik xomashyosida yaratilgan kompozitsiya, bu aynan o'sha muhabbat va do'stlik kompozitsiyasi hisoblanib, Pigal ijodida ham qandaydir ramziy ma'no kasb etgan ko'rinishlarni, umuman insoniyatga xos bo'lgan fazilatlarni bu yerda tasvirlab berishga harakat qilinadi. Negr Paul 1760-yilda yaratilgan terrakota Volter, yalang'och Volter ko'rdik buni. Pigal avtoportret terrakotasi. Va keyinchalik Pigalga atab ishlangan haykaltaroshlik asari Volter, Moris Saksonsiya qabr toshi. Xo'sh, Pigal bo'yicha qisqachagina ma'lumotlardan iborat, balki biz ma'ruzamiz davom etamiz. Keyingi haykaltaroshimiz Etyen Moris Falkone hisoblanadi. Etyen Moris Falkone o'z o'rnida juda ham bir nom qozongan, umuman nafaqat Fransiya haykaltaroshlik san'atiga, balkim Sharqiy Yevropaga, aynan Rossiya hududida ham haykaltaroshlik san'atining shakllanishiga o'z hissasini qo'shgan haykaltarosh hisoblanadi. Bir so'z bilan aytganda, ko'z oldingizga keltirishingiz mumkin, Pigal degan dan keyin Falkone deganda ko'z oldingizga birinchi keladi. Rus san'atida ham bu narsa juda ham bir ilgari suriladi. Fraze haykaltarosh san'ati ilgari suriladi va uning eng mashhur ishi
mis chavon dos. Mana mana bir yerda ko'rishimiz mumkin. Pyotr 1-ni mis chavon dos portret haykal asari. Bungacha aynan bu haykaltarosh asarini tarixigacha birozgina shoshmay turamizda, dastlab uning ijodini sekin-asta tanishib chiqamiz. Etienne Maurice Falcon 1716-1791 yillar Fransiyada yashab ijod qiladi va u ham o'zining dastlabki haykaltaroshlik ta'limini o'zining amakisi Jean-Baptiste Dumondan oladi va Pigal bilan zamondosh hisoblanib, ikkalasi bir davrni o'zida faoliyat olib borishadi. Umuman Falcone boshqa haykaltaroshlarga qaraganda marmardan ishlashga, xomashyosini juda bir mukammal chiqishiga alohida e'tibor qaratadi. Falcone o'zini ijodida nafaqat real shaxslar obrazi, balki mifologik obrazlarga ham alohida e'tibor qaratishga muvaffaq bo'ladi. Bundan tashqari, u aynan o'zining ijodining gullab yashnagan davri, aynan o'sha Markiz de Pompadourda homiylik qilgan davriga to'g'ri keladi. Va shu o'rinda shuni aytib o'tishim kerakki, Falcone ijodida Boucher, Watteau va boshqa rokoko davrida ijod qilgan rassomlar ijodi ham uning ijodini shakllantirishiga ta'sir ko'rsatgan. Ya'ni ulardan u ilhomlangan va shu natijasida u o'zining asarlarini muvaffaqiyatli chiqishini ta'minlab berishga harakat qildi. Falcone o'zini ijodi bilan faxrlanib, g'ururlanib gapirib ketgan bilan bir o'rinda u boshqa o'zining zamondoshlari ijodiga ham alohida e'tibor qaratgan va ularni ijodiga ham past nazar bilan emas, ularni shunchaki hurmat yuzasidan ularga ijodiga qarab ulardan ilhom oldi va o'z ijodini davom ettirishda alohida e'tibor qaratdi. 1755 yilda Parij shahrida salon ko'rgazmasi tashkil etiladi va mana shu salon ko'rgazmasida aynan Falcone tomonidan Milon Kratonski kompozitsiyasi taqdim etiladi. Esingizda bo'lsa, 17. asr Fransiya haykaltaroshligida ham aynan Milon Kratonski obraziga alohida e'tibor qaratilgan edi. Va bu davrda ham 17. asrda ham Falcone tomonidan Milon Kratonski obraziga alohida e'tibor qaratildi. To'g'ri, bu kompozitsiya 1744 yilda marmardan ishlanadi, lekin 1755 yilda oradan 11 yil o'tgandan keyin aynan salon san'atida o'zini dinamikasi, o'zini dramatik syujetiga ega bo'lgan holda, eksplisiv plastikasiga, umuman voqelikni shunaqangi bir kulminatsion nuqtasini ko'rsatib bera olganligi uchun ham aynan salon san'atida buni namoyishi muvaffaqiyatli chiqadi. Aynan ijod yo'lida Falcone bosh Falcone uchun rassomlar mahorati, ularni olgan obrazlar gavdalantirishda, allegorik kompozitsiyalar, o'sha dekorativ skulpturalar yaratishda ham u bevosita rang tasvirchi ustalar ijodiga alohida e'tibor qaratdi. Bunga misol sifatida biz aytib o'tishimiz mumkin Flora kompozitsiyasini yoki bo'lmasa qitmir, ya'ni Amur, qitmir Amur yoki o'sha cho'milayotgan qiz kompozitsiyalarini aytishimiz mumkin. Va u kompozitsiyada ko'rar ekanmiz, insonda bir g'alati yumor olib kelishga harakat qiladi. Masalan, Qitmir Amur kompozitsiyasini ko'radigan bo'lsak, hozirgi kunda o'sha Louvre'da hozirgi kunda Louvre'da saqlanadi bittasi, yana bittasi Ermitajda saqlanadi. Bu ikki xil variantda yaratilgan kompozitsiya hisoblanadi. Mana bu ko'rib turgan kompozitsiyamiz. Aynan Ermitajdagi kompozitsiyasi hisoblanadi.
ko'radigan bo'lsak, qanday insonga bir qaraganda yumoristik belgilar, ya'ni insonni o'z-o'zidan yuziga tabassum yurg'izadigan obraz gavdalantirib bergan, ya'ni amurda o'sha qo'lni yarim bukkan holatda, barmog'ini og'zidan lablarini oldiga tekkizgan holda jim turing, hozir qitmirlik qilsangiz men sizni jazolayman degan ko'rinishda ifodada u o'zini qandaydir o'sha nigohlari bilan insonlarga qandaydir nim tabassum yuziga nim tabassum yugurishiga sababchi bo'ladi va umuman o'sha bunda ham xuddiki Pigal singari Falcone ham o'sha bulut ustida o'tirgan kichik bir qitmir amur kompozitsiyasini yaratib berishga muvaffaq bo'ladi. 1750-yil yaratilgan Flora kompozitsiyasi ham shunga yaqin ko'rinishda ishlaydi. Birozgina endi bu yerda badiiylashtirish, o'sha rokoko uslubiga xos bo'lgan ko'rinishlarni bu yerda aks ettirishga uringan Falcone. Umuman Flora obrazini esingizda bo'lsa, bu gullar, o'simliklar ma'budasi, ilohasi hisoblanadi va o'shaning uchun ham uni bevosita yer, ona zamin ustida o'tirgan va yon atrofda o'sha bevosita gullar bilan bevosita bog'langan. Va shu o'rinda har bitta obrazlarga, ayol obrazlarga e'tibor qaratsanglar, Falcone ijodida ham, Guillaume Cousteau ijodida ham, Pigal ijodida ham yalang'och ayollarga qandaydir bir alohida e'tibor qaratadi. Ya'ni go'zallikni, o'sha haqiqiy dunyo go'zalligini, insoniyat go'zalligini ayollar timsolida tasvirlab berishga urinyapti va bu ham o'zi antik davr mifologiyasiga asoslangan holatda. Va yana bir kompozitsiya aytib o'tdim, ya'ni cho'milayotgan ayol. Aynan Louvre'da saqlanadigan va bu yerda ham mana ko'rtirishimiz mumkin. Agar e'tibor berib qaratsanglar, aynan mana shu cho'milayotgan ayol kompozitsiyasi François Boucher ijodidagi Diana, ya'ni cho'milishga hozirlanayotgan Diana obraziga o'xshab ketadi. E'tibor beringlar, ko'zlaringizga keltiringlar. Boucher ijodida aynan ovdan qaytgan Diana, daryo bo'yida o'tirgan Diana o'zining ayol dugonalari bilan va Falcone ijodidagi kupashisi, ya'ni o'sha cho'milmoqchi bo'lgan ayol obrazi qandaydir bir-biriga yaqin. Boucher ijodida ham o'sha yalang'och Diana obrazi, Falcone ijodida ham aynan yalang'och Diana, yalang'och ayol obrazi. Va go'yoki liboslarini sekin asta ohistalik bilan yechib, biron bir shoxshabon ustiga qo'yib, sekin astalikni suvga hozirlik ko'rayotgan ayol obrazini ko'rishimiz mumkin. Demak, sizlar bilan yana davom etamiz. Aynan Falcone ijodida o'sha badiiy qarashlar, o'sha shimoliy yurt vakillari mifologiyasiga alohida e'tibor qaratishi va shu bilan birgalikda Apollon, Dafna, Geba va boshqa turli mifolog obrazlarni yoki bo'lmasam o'sha insoniyatga xos bo'lgan xislatlarini aksamtirib berishda ham u o'ziga xos haykaltarosh sifatida nom qozonadi. Masalan, yoqimli qayg'u, g'am, yoqimli g'am, Nejniy grust. 1763-yilda yaratilgan mazkur kompozitsiyada ham haykaltaroshga asarildi. Falcone o'sha ayol obrazini ustiga tashlab olgan yopinchi harir mato obraz detalini ham juda ham bir mohirlik bilan ishlaydiki, go'yoki uni ustidagi egnidagi mato shunaqangi yuqaki, uni ichidan o'sha ayol tanasi shunaqangi ko'zgudek ko'rinib turgandek tasavvur uyg'otadi va uni qo'lida yonida bir kabutar ushlab turibdi va kabutarda u o'zini dardini, o'zini qayg'ularini, go'yoki kabutar bilan dardlashayotgandek va kabutarga bor ichidagi dardini to'kisayotgan ayol
obraz bir yerde gövdelendirilgen. Ve bana bir yerde soç tümaklarına hizmet bakarı deyken bu şeyle antik davardı dage urf bugan bir kısımlar, detallarını korşumuz mu gene soçlarını malum bir yok tasmaları bile yığıp olgan halatı. Bana Harir matosiga e'tibor, qo'l tuzilishlariga, anatomik proporsiyalariga, oyoqlarning turilishi, turishiga, umuman asarni juda ham ekspressivlik o'sha dinamikasi, uni plastikasi juda ham mohirlik bilan ishlab berilgan. Hozirgi kunda Ermitajda saqlanadi. Yana bir kartinasini, uzr kartina dedim. Kompozitsiyasini aytishimiz mumkin, Pigmalion va Galateya. Mana Pigmalion va Galateya ko'radigan bo'lsak, o'sha yosh qizga o'z sevgisini izhor qilayotgan Pigmalionni ko'rishimiz mumkin va bu yerda amurlar bevosita o'sha asarning dinamikasini, ekspressivligini oshirishga xizmat qiladi. Mana Kirilla sizlar bilan Falcone ijodiga tegishli bo'lgan kompozitsiyalarni ko'rib, sekin-astalik bilan ko'rib boramiz. 1766-yilda Falcone ijodida juda ham bir kuchli voqea, o'zgarish sodir bo'ladi. Aslini olganda bu uni hayron qoldiradi. Bu narsa kutmagan bo'lardi. Aynan Fransiyaga tashrif buyurgan Yekaterina II Rossiya imperator ayol Fransiyaga tashrif buyurganda Fransiyadagi badiiy jarayonlarni ko'radi va u o'z takliflarini fransuz ijodkorlariga bildiradi. Va u o'z o'rnida emas, u Yekaterina II ham aynan o'sha davrda yirik vakillari Voltaire va Diderotning maslahatlariga ko'ra o'zini taklifini bu ijodkorlarga bildiradi. Aynan o'sha Yevropa, G'arbiy Yevropa san'atini Sharqiy Yevropaga olib kelish, me'morchilikni, haykaltaroshlikni, rang tasvirni hammasini u rassomlarni o'zini yurtiga chorlagan holatda o'z yurtini san'atini rivojlantirish hissasini qo'shishini so'raydilar. Lekin bu taklifni ko'pgina fransuz ijodkorlari, me'morlar, rassomlar, haykaltaroshlar inkor qilishadi, lekin shularning orasida jasorat va o'ziga juda kuch topa olgan haykaltarosh Etienne Maurice Falcone uning taklifini qabul qiladi va Sankt-Peterburg shahrida, hozirgi Peterburg shahrida buyuk Pyotrning ot ustidagi haykalini yaratadi va ushbu haykal mis chavandoz nomi bilan shuhrat qozonadi. Mana ko'rib turibmiz, Falcone ijodining boshida sizlar bilan aytib o'tdim, sanki yo'qqa qoldiramiz buni tarixini deb. Rassomlar ijodida aynan o'sha Pyotr haykalini qo'yilishi va o'sha bazilika ibodatxonasini oldiga qadrlashlashi o'sha toshni olib kelinishi Sankt-Peterburg shahriga mana bu yerda ko'ramiz o'sha mis chavandozda. Aynan bu Etienne Maurice Falcone ijodida Sharqiy Yevropaga kelgan yirik haykaltarosh ustalardan biri sifatida tanilgan. Aynan Falcone Rossiya rus san'ati haykaltarosh san'ati rivojlanishiga o'z ta'sirini qo'shgan harbiy yevropalik ijodkorlardan biri sanaladi. Kelinglar endi sizlar bilan uning ijodiga tegishli bo'lgan ba'zi bir kompozitsiyalar bilan tanishib chiqamiz. Amor, yana qitmoq Amor kompozitsiyasi. Buni oshiq-moshuqlar, ya'ni sevishgan juftlik kompozitsiyasi. Geba, boya ta'kidlab o'tgan, aytib o'tgandim, o'sha cho'milayotgan ayol kompozitsiyasiga bilan bir qatorda Amor kompozitsiyasini yaxshi bir-biriga taqlidi va bunda ham o'sha yoqimli qayg'u kompozitsiyasi ham ayollarning go'zalligiga alohida e'tibor qaratilyapti. O'sha qo'lidagi gebani bilamiz, bu bevosita o'sha may mabudasi sanaladi. Soch turmaklari,
uni liboslari juda ham bir mahorat bilan tasvirlangan. Va shu o'rinda Falcone tomonidan zima, ya'ni qish kompozitsiyasiga alohida e'tibor qaratadi. Esingizda bo'lsa, 17-asr haykaltaroshlik san'atida qish obrazi qahr qattiq, juda ham bir vajohatli antik davr obrazlari xos bo'lgan ko'rinishda erkak obrazda gavdalantirilgan edi. Falcone bu yerda o'sha qish obrazini shunchaki ayol obrazda, ya'ni qishni ham o'ziga xos qandaydir ifori, qandaydir bir nafisligi bilan uning o'sha ona zaminga o'z sahobatini bera oladigan ayol obrazi tasvirlab beradi. Va mana u etagida endigina o'sha qor ostidan unib kelayotgan turli gullarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda qish obrazi go'zal ayol obrazida ifodalanyapti. Cho'milayotgan ayol. Ludovik 15. Kodek, Piotr, yani Milon Kratonski, Muza, yani İlhan Paris'i, bu albatta har bitta ijodkorning o'ziga xos muzasi İlhan Paris hisoblanadi. Arakul, Pigmaleova, Galateya, Kupidonni jazolash. Qandaydir bir ora-orada haykaltaroshlik shunaqangi kompozitsiyalar kelib chiqadiki, bir qaraganda insonni yuzga tabassum yuguradi. Uni holati, jarayonini ko'rish bilan shunchaki o'tib keta olmaydi uni oldidan. Infant bolakaylar, bular Flora kompozitsiyasi 3 xonim, ya'ni o'sha soat tagida o'rnatilgan. Ijodiga tegishli bo'lgan bir qator kompozitsiyalar. Demak, Etienne Maurice Falcone bo'yicha qisqacha ma'lumotlar shulardan iborat. Albatta, buni mavzuni yanada mustahkamlash uchun sizlar o'zingizlar mustaqil o'qiysizlar degan umiddaman. Keyingi haykaltaroshimiz Augustin Pajot hisoblanadi. Augustin Pajot Fransiya haykaltaroshligida ham asosan bu dekorativ haykaltaroshlik bilan shug'ullanadi. U ko'proq o'sha relieflar bilan saroylarni, chekolarni, teatrlarni, ichki interyerlarni bezashda o'zining relieflari bilan alohida e'tibor qaratadi. Esingizda bo'lsa, 17-asr Fransiya rang tasvirida Poussin tomonidan yil fasllariga mo'ljallangan 4 seriyali asar yaratilgan edi. Haykaltaroshlar ijodida ham mana shunday jihatlar nazardan chetda qolmaydi. Aynan Augustin Pajot tomonidan ham yer yuzidagi 4 unsur bo'yicha ham bu o'z relief asarini yaratishga harakat qiladi. Ya'ni 4 unsurlarni biz bilamiz: suv, havo, yer va olov. Va bularni ham rassomlar tomonidan, haykaltaroshlar tomonidan, me'morlar tomonidan alohida o'zlarining qarashlaridan kelib chiqqan holda turli bir kompozitsiyalar yaratilgan. Aynan Augustin Pajot Palais Royal, Nogironlar uyi, Adolat saroyi va boshqa ko'plab o'sha cherkovlarda o'zini xarakterli asarlari bilan alohida iz qoldirgan. Kelinglar, hozir aynan Augustin Pajot tomonidan yaratilgan 4 unsur kompozitsiyasiga e'tibor qaratamiz. Birinchi unsur, ya'ni suv unsuri. Va bu yerda Pajot shunchaki suv unsurini tasvirlamasdan, balki uni mifologik obrazlari bilan gavdalantirishga harakat qiladi va mifologik obrazlarda aynan Yunon Rim mifologiyasiga murojaat qiladi. Va mana guvohi bo'lib turibsizlar o'zingizlar Neptun Amimononi himoya qilayotgan Neptun obrazi va mana Neptunni ko'radigan bo'lsangiz, o'sha 3 shoxli nayzasi, o'sha egnidagi shamolda uchib borayotgan hilpirab turgan libosi va o'sha Amimonani himoya qilayotgani va uning Neptunning orqasida dengiz, boshqa dengiz mabutlari, uning o'g'illari
turganing guvohi bo'lamiz va mana bu yerda chig'anoqda turibdi. Va mana bu yerda qochib borayotgan satir obrazini ko'rishimiz mumkin. Aynan o'sha satirlar ham qandaydir ma'noda o'sha asar yanada ham badiiy chiqishiga harakat qilyapti. Aynan o'sha bu suv unsuri bugungi kunda klassik san'at asarlarini kelib chiqqan holatda Luvr muzeyida, Luvr saroyida saqlanadi. Keyingi kompozitsiyamiz bu yerda havo. Aynan bu yerda ham mifologiyaga e'tibor qaratyapti. Barey, ya'ni Aretinoni Aretiona o'g'irlayotgan Barey kompozitsiyasi. Umuman boshqa mifologiyada ko'ramiz, Yevropaning o'g'irlanishi yoki masalan Prozerpinaning o'g'irlanishi kabi kompozitsiyalar mavjud, lekin Pajo ijodida alohida e'tibor qaratyapti. Aretiona o'g'irlayotgan Barey kompozitsiyasi. Bu ham bevosita mifologiyaga asoslanganligini ko'rishimiz mumkin. O'sha bulutlar ustida uchib ketayotgan Barey, uning lashkarlari, bu yerda Putinlar, go'yoki o'sha yo'lini yoritib turgan qo'ldagi mana bu yerda olov ishlab turganligi. Umuman asarni dramatik ko'rinishga olib kelyapti. Keyingi kompozitsiyasi yer kompozitsiyasi hisoblanib, bu yerda ham o'sha Kibeli triumfi, ya'ni o'sha Kibelini zafar quchganligi va o'sha tillarang tillardan qilingan ot arabasida o'tiribdi, lekin alohida ahamiyatli jihati shundan iboratki, Kibeli bu yerda ot ustida emas, balki sherlarga taqilgan arava da ketib borayapti. Va bu yerda mana ko'rib turmiz yerdagi o'sha ona yer zami tufalari, noz ne'matlari, insonlar hammasi bu yerda juda ham bir-biriga artefaktlar uzviy bog'lab ko'rsatib berilyapti. Va so'nggi 4-chi unsurimiz bu yerda olov unsuri hisoblanadi va bu yerda Yunon mifologiyasiga asoslangan holda, ya'ni Prozerpinani o'g'irlayotgan Pluton. Biz bilamiz, Pluton Poseidonning ukasi, uzr Poseidon debman, Zevsning ukasi hisoblanib, ya'ni yer osti zulmat ma'budi hisoblanadi va aynan o'sha Prozerpinani suvga cho'milgani kelgan Prozerpinani Zevsning qizini o'g'irlayotgan holati va bu yerda har bir detal qaraydigan bo'lsanglar, Otar va Putti, o'sha Pluton, Prozerpina va mana yer qarigacha kirib ketayotgan va unda olovlarni chiqib turganini guvohi bo'lishimiz mumkin. Va bu yerda o'sha Prozerpinani qidirib yurgan ona obrazi ham alohida tasvirlanyapti. Demak, Yunon mifologiyasi juda ham katta e'tibor qaratgan Pajo. Avtoportreti o'zini Madam de Barre portreti Pascal. Pascalni bilasizlar, bu kimligini va uni o'sha stolda kreslada o'tirgan Pascal obraziga ham alohida e'tibor qaratyapti Pajo. Bundan tashqari Pajo ijodida o'zini tuffa qilib turgan o'sha Luvr zalidagi kompozitsiyalari aynan Pigal, Falcone kabi haykaltaroshlar bilan bevosita bir-biriga yaqin bo'lgan kompozitsiyalariga o'xshab ketadi. Buffon byusti, Sedan, Mademoiselle Racuille portreti, Vahanka kompozitsiyasi va yana bir relief haqiqiy insonni qidirayotgan Degen va o'zingizlar bilasizlar, ko'plab rassomlar haykaltaroshlar mana shu obrazga alohida e'tibor qaratishganligini guvohi bo'lgansizlar. Va Merkuri obrazi. Pigal Merkuriysi bilan Pajo Merkuri obrazini solishtiradigan bo'lsangiz, ikkalasi qandaydir bir farq sezilib turadi. Pajo Piala o'rta asrlar an'analaridagi o'sha haykaltaroshlik proporsiyalariga e'tibor qaratilishi, tik turgan holatida va aynan o'sha urush
ma'budi hisoblangan Merkuriyni o'ziga xos ko'rinishda tik turganda qandaydir o'sha qarashlari, nigohi bilan va qo'lidagi o'sha detallari bilan kompozitsiyani yanada badiiy chiqarib berishga harakat qilyapti. Cerera. Demak, Pajo ijodidagi qisqacha ma'lumotlar shulardan iborat va sizlar bilan biz yana davom etamiz. Keyingi haykaltaroshimiz Michel Claude yoki bo'lmasam Claude Dion taxallusidan faoliyat olib borgan haykaltarosh. Michel Claude ham o'z davrida juda ham bir sermahsul ijod qilgan haykaltarosh hisoblanadi. U Adam va Pigal shogirdlari hisoblanadi. Uni ijodidagi obrazlarni qaraydigan bo'lsak, o'sha qandaydir haykaltaroshlikdagi badiiy obrazlar, bevosita ishqiy munosabatlarni gavdalantirishda u rassom Fraganar ijodiga ham qandaydir ta'sir qilganini, uning ijodini ta'sirlanganini ko'rishimiz mumkin. 1762-771 yillarda Italiyada bo'ladi. Bu Italiyada bo'lganidan keyin u biz bilamiz, bevosita Italiya haykaltaroshligiga ham alohida e'tibor qaratadi va aynan u keyinchalik Fransiyadagi akademiyaga a'zo bo'ladi. Demak, sizlar bilan Klot ijodiga tegishli bo'lgan kompozitsiyalar bilan sekin-astalik bilan tanishib chiqamiz. Mana Amor va Psixeya, ya'ni kichik kompozitsiya, Vakh kompozitsiyasi, Vakh hangi ko'rib turibsizlar-ku, Italiya qandaydir mifologiyasi, o'sha Yunon, Rim, asosan Italiya mifologiyalarida aynan o'sha Michel Claude ijodiga qandaydir o'ziga xos ta'sirni kuzatishimiz mumkin. Gomer obrazini bu yerda ko'rib turamiz. Bilasizlar, Gomer o'z davridagi buyuk faylasuflardan biri hisoblanadi va uni tasvirlashda badiiy tarixiy faktlarga ko'proq asoslanadi Michel Claude. Ikkita raqsga tushayotgan ayol va puttilar. Bunda o'sha kompozitsiya yana o'sha dinamikasini, o'sha harakatlarga boy ko'rinishlarini olib beryapti. Kabutar ishlagan ayol. Misrlik ayol kompozitsiyasi. Va uning ijodidagi eng ko'zga tashlanarli kompozitsiyasidan biri bu nimfa hisoblanadi, ya'ni suv ma'budi. Terrakotadan ishlangan ushbu mazkur kompozitsiya hozirgi kunda Moskvadagi Pushkin tasvirlangan muzeyida saqlanadi. Michel Claude barcha asarlarni yaratishda juda ham bir ko'plab ma'lumotlarga, o'sha tarixiy faktlarga asoslanishga harakat qiladi va ulardan kelib chiqib o'z asarlarini, voqealiklardan kelib chiqib asarlarini gavdalantirishga harakat qiladi. Mana aytdim, Klopp ijodida o'sha rokoko uslubiga xos bo'lgan ishqiy mavzularga moyillikka yaqin kompozitsiyalar nimfa, ya'ni o'sha nimfani boshiga tosh taqayotgan, gullik tosh taqayotgan satir kompozitsiyasi. Yoki nimfa va Cupido mana bu yerda. Pomona kompozitsiyasi, poeziya kompozitsiyasi va bu yerda kuylayotgan amur. Shuni bir alohida ta'kidlab o'tishim kerak. Amerikadagi Gollivud tomonidan ishlangan bir kino bor. Muzeydagi bir kecha kino
bor film mana shu kinoda adashmasam ikkinchi chastida aynan kuylayotgan amurlar filmda qandaydir jonli epizod figura sifatida kiritilgan va aynan o'sha Klodionni ijodida ilhomlangan tarzda filmga qandaydir ko'tarinki kayfiyat baxsh etgan. Mana bu yerda kuylayotgan kuychi amurlar Reyn daryosi ramziy obraz sifatida tasvirlab berilyapti. Demak, hozirda sizlar bilan Fransiya haykaltaroshligicha birinchi qismimiz shulardan iborat. Alohida sizlarga topshiriq sifatida beraman. Jean-Antoine Gudon obrazini gavdalantirishda, obrazlarini Fransiya haykaltaroshlik san'atida aynan Gudonning obrazi qanaqa bo'ldi va keyingi davr haykaltaroshlik san'atiga Gudon qanday ta'sir ko'rsata oldi? Va mana shu savollarga sizlardan javob kutib qolaman. Keyingi darslarimizda, ma'ruzalarimizda sizlar bilan bevosita muloqotda bo'lamiz va albatta berilgan topshiriqlarni bajarishga harakat qilinglar. Jean-Antoine Gudon ijodi sizlar uchun mustaqil topshiriq. Undan tashqari, yuqorida ta'kidlab o'tilgan boshqa rassomlar, uzr, haykaltaroshlar ijodi bilan alohida tanishib chiqib, ulardan kerakli xulosalarni chiqarib, prezentatsiya orqali, konspekt orqali va audio yozuvlar orqali institut platformasiga topshiriqlar bo'limiga joylashtirishlarini so'rab qolaman.